Assalomu alaykum, tajribali ustalar kanalini obunachilari. Yaxshi niyatda uchastka solyap turgan akalarimiz, ukalarimiz va opa singillarimiz uchun darvozalarni vatani Namangan shahriga kelganmiz, Shamshiboy bozoriga. Akalarimiz o'zlari ishlab chiqaruvchi birinchi qo'l akalardan tong saharda yetib keldik Namanganga. Qadrdonlar, ko'ryapsizlar. Bu yerda 40 xildan ortiq darvozalar bor. Xudo xohlasa, razmeri tushib qolsa, borib o'rnatishib ham beraveradi. Zakaz bersangiz, chiroyli holatda qilib berishadi. Siz xohlagan fasonda, Samarqand fason, Dubay fason, Chechen, hammasidan bor qisqasi. Videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib turing. Biz обзор imizni boshladik. Assalomu alaykum, Xayrullo aka, yaxshimisiz? Yaxshimisizlar? Rahmat, Allohga shukr. Aka, qo'llaring dard ko'rmasin, darvozalar juda chiroyli bo'libdi inshaalloh. Juda chiroyli. Xalqqa manfaatli, juda ham chiroyli xizmatlarni qilishyapti akalarimiz eng so'nggi Chiroyli. fasonlarda. Akajon, mana shundan boshlayveraylik, ha, birinchi. Bo'ldi, bo'ldi. Bularimiz 1.3 лист, 1.3 profil, tagi швеллер, грунтовка, краска, hammasiga garantiya. Oh, замок lari Zuber замок. Zuber замок. Zuber замок. Hozir mana shu fasonda, aynan shu fasonda mana bu нержавейка lar yo'q bo'lsa, arzonroq chiqadimi, aka? 20 000, 30 000 farq qiladi, xolos. Hech qancha farq qilmaydi. Hech qancha farq qilmaydi. Tushunarli. Hozir mana shuni metr kvadratini qancha deyapmiz? Bunimiz 600 mingdan 650 minggacha. 600 mingdan 650 minggacha. 650 minggacha. Eng arzoni darvozalarda kvadrati nechi puldan boshlanadi sizlar? Eng arzoni 500 ming. 500 ming. Bularimiz 0.9 лист bo'ladi. Ozgina yupqaroq bo'ladi. Lekin bularimiz qalin, 1.3. Gap bo'lishi mumkin emas. Shunaqangi darvozalarda agar zakaz qiladigan bo'lsa, necha kunda tayyor bo'ladi? Aynan shu bir qavatli. 10 kunda olib borib o'rnatib beramiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Qadrdonlar, qaranglar, darvozalarni ortida ham darvoza, darvoza, joy qisqaligini hisobiga. Bu darvozalarimiz qanaqa ekan endi? Bu darvozalarimiz ham xuddi shunaqa. 0.9larimiz arzonroq, 1.3liklarimiz qimmatroq. Bu ham toza Milano замок. Buni kvadrati nechi puldan chiqadi? Bu kvadrat 600 ming so'm. 600 ming so'mdan chiqadi. Mana darvozamiz nimasi. Endi ayibga buyurmaysizlar. Taklanib turibdi. Mana bu darvozamiz. Bularimiz Qanaqangi? ikki qavat, o'rta стеклопакет, ikkita yoni tagi швеллер, hammasi 1.8 лист dan. Hamma joyi 1.8 лист da. Profillar nechiga nechidan foydalanilgan? Bu profillarimiz 8 ga 4. Qaranglar, akalar, ishga e'tibor beringlar. Mana choklar, yamalgan choklarni ham sezilmaydigan darajada qilib qo'ygan. Mana qaranglar. Suv to'planib, zanglab qolmaydi. Краска lar o'sha Devo краска lar, aka. Devo краска, garantiya краска larga ham. Xudo xohlasa, gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, buni metr kvadrati nechi pul chiqadi? Bu metr kvadrati 1 million 300 ming so'm. 1 million 300 ming so'm. 1 million 300 ming so'm. Aynan shunaqangi darvozalar zakaz berilsa, necha kunda tayyor bo'ladi? Bu 20 kundan 25 kungacha. 20 kundan 25 kungacha. Albatta. Misol uchun, sizga darvoza qilgan insonlar, xo'p, qancha bir pul tashlab berish kerak? Qanchadir foiz? 15%, 20% bu yetadi. Siz ish boshlashingiz uchun, Ha, ha? ha. Qolganini darvoza borgandan keyin Borib o'rnatib, установка larni qilib, keyin olamiz qolgan pulni. Ko'rib olishadi, ha? Albatta. Xudo xohlasa. Albatta. Bu hozir aytilyapti turgan, misol uchun, kvadratini so'rab ketyapman-ku. Shu aytilyapti turgan narxni ichida доставка, установка, o'lchash xizmatlari Hammasi ichida. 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 Butun O'zbekiston bo'ylab. Butun Ha? O'zbekiston bo'ylab. Gap yo'q, juda ham zo'r. Mana bu darvozamiz ham trendidan tushmaydigan fasondagi chiroyli скромный darvozalardan. Buni metr kvadrati nechi pul chiqadi? Buni metr kvadrati 1 million 400 ming so'm. Aha, 1 million 400 ming so'm. Hozir bu necha qavatlik endi bu? Bu hozir ikki qavat bu ham. Ha, mana usi ham 1.8, tagidagi ham 1.8. И mana ulari ham 1.8, o'nli швеллер da. 10 швеллер da. Aha. Darvozamiz hozir shu razmeri nechiga necha? Bu 3.20 ga 3.5. 3.20 ga 3.5. Aha. Xohlagan o'sha razmerda nimada qilib berilaveradi, to'g'rimi aka? Qilib beramiz, ha. Klient xohishiga Joyiga qarab qarab, o'lchovga qarab qilib beramiz. qilib berilaveradi. Aha. Mana bu darvozamiz aka. Bu darvozamiz 1 million 400 ming so'm bu ham. 1 million Bu ham 400 полный ming. ikki qavat, Ikki qavat. стеклопакет ichi. Aha. Ya'ni Краска. shumkali bo'ladi. Shumkalini vazifasi o'sha shovqinni o'tkazmaydi, ha? Shovqinni o'tkazmaydi. Chidamliligi zo'r bo'ladi ikki Ochib qavatlik uchun. yopganda ham xuddi mashina singari do'p turadi bu. Aha. Juda Daraqa qalin. daraqa yubormaydi, to'g'rimi? Shamol shovqinda boshqada. Zo'r. Mana bu joylari ham o'zini краска dan chiqarilgan ekan. Albatta, Devo краска. Devo краска dan. Xo'p. Metr kvadrati nechi pul, aka, buni? 1 400 000 so'mdan. 1 400 000 so'mdan. Bu darvozalarimiz ham 20 kundan 25 kungacha chiqaveradimi? Albatta, 25 kun. 25 Judayam zo'r. Misol uchun, bizni qo'shni davlatdan ko'radigan insonlarga nima deymiz, aka? Qayergacha xizmat ko'rsatib berasiz? Qo'shni davlatdan ko'radiganlar Qirg'iziston, Tojikiston Qirg'iziston, hamma joyga доставка miz bor. Bor, a? Bor. Xudo xohlasa, yetkazib beriladi. Yetkazib beramiz. Inshaalloh Albatta. ishonchli akalarimiz o'zlari sexlarida ishlab chiqariladi. Albatta. Xo'p, bu darvozamiz, aka. Bularimiz 600 000 so'mdan metr kvadrati. Misol uchun, mana shu darvoza nechi pul bo'lib qolishi mumkin? Общий, aka. Общий. 3 20 ga 3 20 razmerda ekan. Mana shunimiz 3 ga, 3 20 ga 3 20 mana shunimiz. Почти 10 kvadrat atrofida, 6 million atrofida. 6 million atrofida 5,5 chiqadi. million bilan 6 million atrofida chiqadi. Aha. Judayam zo'r. Shu xonadoniga borib o'rnaydi, shu nimada? Albatta. Gap yo'q. Albatta. Bu yerda agar заказ berilsa, tayyor darvozalarimiz bor, a, hoji aka? Bor. Tayyorlari olib borib Bor. o'rnatib beriladigan. Bor. Telefon qilsa bemalol. Albatta. Mana bu darvozamiz ham trendidan tushmayapti lekin, a, oddiy, Tushmaydi. Скромный. Xo'p, bu darvozamiz qanaqa endi, aka? Bu полный 8 ga 6 dan bo'lgan profillari, ikki qavat, полный стеклопакет, ikkili лист da. Tepasi 1,8, tagi ikkili лист. Полный ikki qavat, bu 1,5 million so'm kvadrat. Kvadrati 1,5 million so'm. Mana buni qaranglar. Akalar, Bunga лист, material ko'p Mahoratiga. ketishini hisobiga sal qimmatroq. Gap yo'q, mahoratiga ustalar, ko'ryapsizlarmi? Идеальный. Zo'r. Darvozani ko'rganda shunaqangi joylarga e'tibor bering. Zo'r. Mana. Чёткий. И bularimiz bor. Bu o'sha eng pul varianti 8 ga 6 da bo'lsa, 1 300 000 so'm. 1 million 8 ga 4 da qilib bersak, 1 100 000 so'm. 1 million 100 ming so'm. Aha. Xo'p, aka, bu darvozamiz ham o'ziga yarasha juda chiroyli chiqibdi. Chiroyli, Молочный rangda. Bu краска si Yaroslav, 1,3 лист da, aka, bu ham. Oh. Profillarimiz hammasi 1,3, tagi швеллер, aka. Ha, bularimiz 650 000 so'mdan, aka. Kvadrat metri 650 mingdan chiqadi. Albatta. Gap yo'q. Endi, aka, bu darvozamizni qanaqa bo'ladi hali tayyor bo'lish holati necha kunda? Bu 10 kundan 15 kungacha olib borib o'rnatamiz buni. 10 kundan Bu 15 kungacha. Devu краска emas, Yaroslav, российский краска. Qurish hisobi, tagini ishlash hisobida 15 kun, aka. Tushunarli. Xo'p, mana bu darvozamiz, aka. Bu darvozalarimiz 1,3 лист da bu ham. Rangi ajoyib chiroyli ekan. Juda chiroyli. Aha, 1,3 лист. 10 kunda o'rnatib beramiz buni. 10 kunda. Краска lari o'sha, aka, sizlarda eng arzon darvozaga ham, qimmatiga ham o'sha bir xilda chiroyli, Bir xilda. Sifatli краска ishlanadi, aka. Albatta. Xudo xohlasa, gap bo'lishi mumkin emas. Metr kvadratini qancha dedik? Bu 600 ming so'm. 600 ming so'm. Aha. Bunimiz endi шагрень краска, aka. 200 gradus issiqda pechkada qaynab pishadi bu. Hali ko'chmaydigan. Ko'chmaydi, toshda ham Toshda shilinmaydi, albatta. Qo'lda Shilinmaydi, ishlasa ham aka. ko'chmaydigan. Buni metr kvadrati nechi pul? Bu 750 ming so'm, aka, metr kvadrati. 750 ming so'm. Mana shu turishi bir 6 million, 6,5 millionga to'xtab qolsa kerak. Shunaqa. Ha, shunaqa. Shunaqa, ha, 9 kvadrat. Aha, gap yo'q. Qadrdonlar, qo'ldan kelgancha ma'lumotni berdik akalarimizdan. Manzil Namangan shahar, Shamshiboy bozori bo'lyapti. Akamizga bemalol murojaat qilaverasizlar. Inshaalloh ekranda nomerlari bo'ladi. Batafsil ma'lumot berib, xonadoningizga chiroyli xizmatlarni qilib beradi. Akamiz ham mehnatlari juda ham chiroyli ekan. Bemalol заказ qilsalaring bo'ladi. Akamizni mehnatini qadrlab, mana shunday qilib layk bosgan qo'llaring muborak, Ka'batullohni ushlasin.